Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Naimova Zaynab Sattarovna, Samarqand Davlat tibbiyot instituti, Oliy hamshiralik fakultetining ijtimoiy salomatlik, umumiy gigiyena va ekologiya kafedrasi katta o'qituvchisi. Bugungi ma'ruzamiz mehnat gigiyenasi fanidan. Mavzu: metallar ishlab chiqarish zararli omil sifatida. Reja 1. Xalq xo'jaligida metallarning ishlatilishi. 2. Og'ir metallar: qo'rg'oshin, smog, manganez, xrom va ular birikmalarining ichlar organizmi ta'siri. 3. Og'ir metallar bilan ishlovchilarda umumiy kimyoviy zaharlanishni oldini olish profilaktik chora-tadbirlarni olib borish. Hozirgi sharoitda metallar juda ko'p miqdorda ishlatilyapti xalq xo'jaligining hamma sohasida. Va metallar nafaqat Mendeleyev jadvalida ma'lum olib o'rin olgan, ular tabiatda eng ko'p uchraydigan elementlar hisoblanadi. Va metallar xalq xo'jaligining hamma jabhalarida ishlatiladi. Mana shu metallar sof holda uchramaydi deyarli. Bular sun'iy yo'l bilan ham olinmaydi, lekin metal birikmalarini olish mumkin. Metallar o'z navbatida molekulyar og'irligi bo'yicha ikkita katta guruhga bo'linadi. Og'ir metallar va yengil metallar guruhiga bo'linadi. Xalq xo'jaligida og'ir metallar ko'p ishlatiladi va ularning ishlatilish doirasi ham keng hisoblanadi. Og'ir metallar zaharlanish umumiy zaharlanishlarning 70-75% tashkil qiladi va surunkali professional kasbiy zaharlanishlar o'rtasida yetakchi o'rinni egallaydi. Ilmiy texnika inqilobi, ya'ni ilmiy texnika inqilobi taraqqiyoti amalga oshgandan beri oxirgi 100 yillikda metallardan foydalanish keskin oshib ketdi. Metallar radioaktiv moddalarning asosi hisoblanadi. Metallar organik birikmalardan bo'lib hosil bo'lgan bo'lib, ular kosmik va harbiy texnikalarda ishlatiladi. Elektronikada o'ta tozalangan metal ishlatiladi. Bu metallar zaharlilik va xavflilik xususiyati bo'yicha boshqa guruhlarga nisbatan ustun turadi. Metallar og'ir va yengil metallarga bo'linadi dedik. Og'ir metallar va xalq xo'jaligida ko'p ishlatiladigan qo'rg'oshin, smog, xrom, manganez va ularning birikmalari, hatto hamda metal galloidlari va ularning birikmalari ishlatilib, ularning birikmalari yanada xavfliroq hisoblanadi. Bu metallar orasida eng ko'p ishlatilgan qo'rg'oshin bo'lib, u og'ir metal. Ya'ni solishtirma og'irligi 11.3 327 gradusda eriydi, 1740 gradus darajada qaynaydi. Qo'rg'oshin bug'lari havodan og'ir, shuning uchun ishlab chiqarish korxonalarida havoning pastki qatlamlarida yig'iladi. 400 gradus, 500 gradus darajada haroratda havoda ko'p miqdorda bug' chiqib, bu aerozolga aylanadi. Mendeleyev davri jadvalida qo'rg'oshinning o'rni 82-chi o'rin bo'lib, uning molekulyar massasi 207.2ga teng hisoblanadi. Qo'rg'oshin changlari, ya'ni aerozollari ikki xil yo'l bilan hosil bo'ladi. Bu dezintegratsiya aerozollari va kondensatsiya aerozollari deyiladi. Dezintegratsiya aerozollari har qanday qattiq jismni mexanik parchalanish natijasida hosil bo'ladi. Mana misol keltirishimiz mumkin. Katta-katta devorlarni, loydan qilingan devorlarni yoki eski uylarni buzgan paytda yoki rudadan qazib chiqarayotgan paytda qattiq jismlar mexanik parchalanish natijasida hosil bo'ladigan chang dezintegratsion aerozol deyiladi. Xuddi shunday rudadan olayotgan paytda hosil bo'lgan qo'rg'oshin changlari dezintegratsiya aerozollari deyiladi. Lekin undan ham ko'p uchraydigan kondensatsiya aerozollari, bu metal bug'lari, metallarni eritganda, uni sovish paytida bug'lari havoga ko'tariladi va yuqori dispersli
aerozollar hosil bo'ladi. Misol olganda, suv qaynaydi, qaynash natijasida qaynab bo'lgandan keyin yana sovutilgan paytda bu hosil bo'ladi-yu, bu yana bug'lar yana suvga aylanadi. Qo'rg'oshin ham xuddi shunday eriydi, bug'lanadi, havoda soviydi va kondensa aerozollari hosil bo'lib, ichlar organizmga ana shu kondensatsiya aerozollari ta'sir etadi. Qo'rg'oshinning qachon ko'p parchalanadi? Qo'rg'oshin havoning harorati qanchalik baland bo'lsa, uning parchalanishi shuncha kuchli bo'ladi. Qo'rg'oshinning eng ko'p tarqalgan birikmalari bu anorganik birikmalari, qo'rg'oshin oksidi, surik, qo'rg'oshin sulfidlar, qo'rg'oshin sulfati, qo'rg'oshin yodidlari, arsenatlari, xromat va silikatlar hisoblanadi. Mana shu yuqorida qayd etilganlar hammasi juda zaharli xususiyatiga ega bo'ladi. Ularning ichida eng zaharlisi qo'rg'oshin sulfati, oksid nitrat hisoblanadi va xlorid birikmalari hisoblanadi. Qo'rg'oshinni qayta ishlash paytida, undan tashqari qo'rg'oshinni eritish paytida ular nima qiladi? Atrof muhitda ish muhitini ifloslaydi va ichlar organizmiga tushadi. Qaysi yo'llar bilan tushishi haqida keyinroq yana aytamiz. Mana bu slaydda ko'rsatilgan radioaktiv. Ya'ni keyinroq yana aytamiz, qo'rg'oshin radioaktivlik qo'rg'osh xususiyati ham mavjud bo'lib, ularni qazib olish paytida, ularni qayta ishlash paytida ham qo'rg'oshin o'zi toksikligi bilan, ham radioaktivligi bilan nima qiladi? Ish organizmiga ta'sir etadi. Mana qo'rg'oshinning birikmalari xalq xo'jaligida ishlab chiqarish korxonalarida keng ishlatiladi. Ya'ni yuqorida aytganimizdek, tog' kon sanoati qo'rg'oshinni qazib olish paytida dezintegratsiya aerozollari, ya'ni dezintegratsiya aerozollari qattiq jismlarni maydalash paytida, rudalarni boyitish paytida, har bir konda boyitish korxonalari mavjud bo'lib, ya'ni abogashenie deyiladi. Ma'lum bir rudani ma'lum bir element bilan boyitish paytida, ya'ni qo'rg'oshin bilan boyitgan paytida ko'p ichlar organizmiga ta'sir etadi. Qazib olingan jislar tarkibida 5% qo'rg'oshin bo'lsa, 95% boshqa jinslardan iborat bo'ladi. Mana shu korxonalarda 95% jinslarni ajratib olingandan qolgan qo'rg'oshin olinadi. Rudalar tarkibida yuqorida aytganimdek radioaktiv moddalar ham mavjud va qo'rg'oshin radioaktivlik xususiyatiga ega bo'lganini bo'lib, u ham o'zini ta'sirini ko'rsatadi, hamda radioaktiv parchalanish natijasida hosil bo'lgan nurlar ham ta'sir etishi mumkin. Qo'rg'oshin bo'yoqlar olish, ya'ni surik, bilila, pigmentlar tayyorlash, mana ko'rasizlar, quruvchilar organizmiga ta'sir etuvchi omillardan bittasi bu bo'yoqlar. Mana shu bo'yoqlar tarkibidagi qo'rg'oshin ichlar organizmiga salbiy ta'sir etadi. Bronza, latun olishda ishlatiladi bular. Bundan tashqari bosmaxonalarda, ya'ni harf terishda qo'llanilib, harf terish ikki usul bilan olib boriladi. Birinchi usul bevosita qo'lda harf terish. Bu maqsadda nishob stoldan foydalaniladi-yu, maxsus katakchalarga bo'lingan bo'lib, ulardan oldindan tayyorlangan qo'rg'oshin qochmalaridan ishlangan harflar bo'ladi. Ikkinchi usul bu mashina vositalarida harf terish. Linotip usul deyiladi. Bunda maxsus qurilmalar bo'lib, mashinada harf teruvchi stanok mavjud. Stanokda maxsus eritilgan qo'rg'oshin bo'lib, u qolipga tushadi va matn tayyor bo'ladi. Mana shu ish davomida ichlarga qo'rg'oshin bug'lari, qo'rg'oshin aerozollari ta'sir etishi mumkin. Harbiy sanoatda ishlatiladi, ya'ni portlovchi moddalar o'q tayyorlashda ishlatiladi. Mashina sozlikda, ya'ni o'qlash ishlarini bajarishda ishlatiladi. Elektr kabellari ishlab chiqarishda, kabellarni qo'rg'oshin bilan urishda, qo'rg'oshindan ekranlar tayyorlanadi, ya'ni yonlashtiruvchi radiatsiyada ishlovchilar uchun shaxsiy himoya vositalari, mana rentgen kabinetda yoki yonlashtiruvchi radiatsiya bilan ishlovchilarda qo'rg'oshinlangan qo'lqop, qo'rg'oshinlangan fartuk ishlatilishi, qo'rg'oshindan tayyorlangan ekranlar himoya vositasi sifatida ishlatiladi. Yoki chinni, belur, ya'ni xrustal zavodlarida bu mahsulotlarni, chinni idishlarni jarangdor bo'lishini va yupqa bo'lishini ta'minlash uchun ham
qo'rg'oshindan foydalaniladi. Eng ko'p ishlatiladigan hozir akkumulyator ishlab chiqarishda, rezina sanoatida, har xil qo'rg'oshinli reaktivlar tayyorlashda ishlatiladi. Nodir metallar selen, germaniy, tellur olishda ham ishlatiladi. Organizmga qaysi yo'llar bilan qo'rg'oshin kirishi mumkin? Birinchi navbatda qo'rg'oshin organizmga yuqori nafas yo'llari orqali kiradi. Unda aerozollar integratsiya yoki dezintegratsiya aerozollari hosil bo'lib, nafas yo'llari orqali kiradi. Eng xavfli yo'l bu nafas yo'llari orqali kirish hisoblanadi. Qachonki o'sha ishlayotgan sexdami, konda, shaxtada qo'rg'oshinning konsentratsiyasi oshgan paytda organizmga ular tushib, tezda alveolar orqali qonga o'tib ketishi mumkin. Alveolalarning devorlari shunchalik nozikki, kislorod bilan birga kirgan, havo bilan birga kirgan qo'rg'oshin tezda qonga o'tib, qon orqali butun organizmga tarqalishi mumkin bo'ladi. Ikkinchi yo'l oshqozon hazm qilish yo'llari orqali, ya'ni bu qachon kiradi? Chang bilan ovqat iste'mol qilgan paytda, tamaki chekkanda, mana shu chang bug'larini yutgan paytda oshqozon ichak yo'llari orqali kirishi mumkin. Bundan tashqari teri orqali, uchinchi yo'l teri orqali, ya'ni teriga ishqalangan holda bu qachon kuzatiladi? Mana shunday misollar keltirish mumkinki, bir kishida hassasi, qari kishida hassa bo'lib, o'sha hassani 10 yil, 15 yil ishlatadi va hassaning dastasi qo'rg'oshinlik bo'lgani uchun o'sha teri, kaf terisi ishqalangan paytda dastasi, ya'ni qo'rg'oshin dastadan teri orqali organizmga tushgani tajribalarda, hayotda, amaliyotda isbotlangan va bu yozib qo'yilibdi ma'lum bir adabiyotlarda. Qo'rg'osh va uning barcha birikmalari organizmga kirganda qondagi oksillar, lipoidlar bilan birikadi. Qo'rg'oshin albuminatlari, fosfatlar ko'rinishida bo'ladi va bular butun organizmda tezda tarqalishi mumkin. Oshqozon sirasida yaxshi eriydi, chunki kislotalik muhitda uning eruvchanligi kuchayadi. Qo'rg'oshin teri orqali ham aytgan yuqorida aytib o'tdik, u terini zararlantiradi. Va qonda aylanib yuruvchi qo'rg'oshin ichakda, yog'on ichak, so'lak bezlari, jigar, buyrak orqali ajrab chiqadi va o'sha paytda o'zining qaysi yo'l bilan chiqsa, o'sha yo'ldagi organlarni yallig'lanishiga sabab bo'ladi. Ya'ni ichak yallig'lanishiga, yuqori nafas yo'llarining yallig'lanishiga, buyraklar yallig'lanishiga olib keladi. Uning qo'rg'oshinning bir qismi suyak, miya, jigar muskullarida to'planishi mumkin va qo'rg'oshin depolarini hosil qiladi. Uning bu xususiyatiga kumulyatsiya deyiladi. Kumulyatsiya ikki turda bo'ladi: material kumulyatsiya, funksional kumulyatsiya. Qo'rg'oshin organizmda ko'p oylar, yillar davomida kiroverib, ajralib chiqishi mumkin va depolarda yig'ilishi mumkin. Ma'lum konsentratsiyaga yetgandan keyin u o'zini zaharlilik ta'sirini ko'rsatadi. U politrop zahar turkumiga kiradi. Chunki u bitta organga emas, ko'p organlarga va to'qimalarga ta'sir etadi. Qo'rg'oshin bilan zaharlanish o'tkir zaharlanish ham bo'ladi, kam holda uchrasa ham bo'ladi va ko'p holatlarda bu kasallik surunkali zaharlanish bo'lib, surunkali kasallanish saturinizm deyiladi. Yengil formasi esa mikro saturinizm deyiladi. Qo'rg'oshin platoplazmatik zaharlarga kirganlik sababli qon ishlab chiqaruvchi organlarni, ya'ni eritrotsitlarga ta'sir etib, qo'rg'oshinli toksik anemiya hosil qiladi. Bunda qo'rg'oshinning miqdori keskin kamayib boradi. Mana hozir bu yerda slaydda ko'rsatilgan teri rangining o'zgarishi, ya'ni qo'rg'oshinning rangiga o'xshab, yerning rangiga o'xshab qolishi, diosna, ya'ni milklarda qayma, belbog'ga o'xshab, milklar atrofida seri deymiz, ya'ni o'sha qo'rg'oshin rangiga o'xshagan, belbog'ga o'xshagan polosa paydo bo'lishi,
сийдик раңгының өзгәріші, қонның өзгәріші күзатылады. Бұла хаммасы сатурнизм кәсәлігіден келіп чыққан холасы собланады. Көрғошын асап тізіміге хам, жигарға, ічәкка, юрақ контомыр тасыр етады, бұйраққа, эндокрин, жинсинал органлары сұяққа, қорда айтқанымыздек, политроп тасыр етады. Қонда ретикулу эндосомық торының көпайшы, базофил дона эрчеланың көпайшы, агита вегетатив синдром, мелкте қорғошынлы кайма, мана бұл слайды ям көрсатылген, қорғошын каймас, яны сери раңда, қорғошын каймасының, яны паласа дейміз ма, хосыл болушы. Бұл қорғошын білан захарланышның асоси белгілары собланады. Қорғошынның үл қойса боладыген концентрациясы 0,1 миллиграмм 1 метр куб хавода тен. Мана шерде көрсатылген қорғошынның анорганик біркмаларының гонадотоксик, эмбротроп, мутаген тасырлары ақыда ам көп малыматларға егамыз. Қорғошын білан ішлагенде профилактик чора тадбірлер амалға ошырыш керек. Умуми чора тадбірлерден қошымча, яна қорғошынлы белгілі бұйықларының ішлатышыны ман етіш. Аккумулятор ішлап чықарыш қорғанасыда қорғошынны бошқа моддалар білан алмаштырыш. Вентиляцияны тозалап тұрыш. Вентиляция үзасыны бір ойда бір мата тозалап тұрыш. Шахси химоя восталарын қойлаш. Дашлапки ва дабри тиби көріклер бір ілді бір мата өткізіш. Майши хоналар комплексан болушы. Көліпіш хоналарыда бір фойзлы хлорид кислотасы ертмасы болуш. Шахси тишуіш өткізден фойдаланыш. Шахси гигиена қойдаларыға роя қылыш. Оқатланыш, чекеш үчін алоқыда хоналарының болушы доимо амалға ошырылыша. Бұдан ташқары айоллар ва өсмірлер мейнат қылышы ман етіледі қорғошынлы қорғоналарда. Дезинтеграция аэрозоллары, яны қаттық жүсімлеріні майдалай өткен пайтта ішлейдіген қодымлар, бір елді, келді бір матта тиби көрігден өтіші, невропатолог, терапевт көрігден өтіші, доимо сидик анализі, қон анализлеріні олы борыш күзатылады. Манау слайдта көрсатылген қорғошынлы энцефалопатия. Яны беморда асап тізіміге татыр едіп, энцефалопатияға ғам олып келіш көрсатылген. Қорғошынның органик бірікмаларыдан тетраэтил қорғошын қолланылады. Бұ рангсыз, йоқсымон сұйығлық, салшырын, күшмал, өта үчучан модда болып, бензинге өз мұқторда қошылады бұн. Яны ішкі йону двигателлеріні дистанциясыны бат тараф қылады. Бұл шында қылып, моторлар үшін юқары сұфатлы йоқылығы беріш үшін қолланылады. Мана беда слайдта көрсатылген ташқарыда қанча көп машиналар болса, тетраэтил қорғошын шунча көп ажыралып чықады бензин йонғанида, айнықса чала йонғанида инсонларға юқары нафас юллары арқалы түшуші мүмкін. Хавоны флослап суға, тұпыраққа түшіп, озық-оқат мәсулатларыға, озық-оқат мәсулатлардан іса инсонға өтеді. Айтыш мүмкін ке, озық-оқат мәсулатларыға қайырдан түшті? Озық-оқат мәсулатларыда, мана шу машиналардаги бензиннің чала йонышы начасыда тетраэтил қорғошын түшканыдан келіп чықшы спотланген мұны. Тетраэтил қорғошын, қорда айтып еткенімізде, антидетонатлар сифатыда ішлатылады. Яны, 1 литр бензинге 0,3-4 мл-гача тетраэтил қорғошын қошып ішлатылады. Яки этил сұйығлығы тәуірлашта ішлатылады. Оны таркибада 50-55% тетраэтил қорғошын бор. Этилланган бензин тәуірлашта, бензин йоқылғы станцияларыда, моторларыны сынашта, двигатерларыны тамырлашта ішлатылады. Организмге қайсы юллар білан тетраэтил қорғошын кірады. Қорда айтып өткенімізді нафас юллары орқалы, ашқазон ішек юллары, тері орқалы организмге түшады. Бұл тез үшучан болып, қонда циркуляцияланады. Үш күнден үш ой дауымы кеже қонда парчаланып, құдды қорғошын кәпі, ішеклер, сүрек безлері, сидік арқалы организмден чықып өтеді. Қорда айтқанымды тетраэтил қорғошын
yoki boshqa kimyoviy moddalar organizmda qaysi yo'l bilan kirsa, shu yo'l bilan chiqadi va chiqish natijasida o'sha qaysi a'zolardan chiqsa, o'sha a'zolarni yallig'lantirib, o'shalarga zararli ta'sir etib chiqishi mumkin. Hattoki kanserogen, mutagen ta'sir etishi ham mumkin. Tetraetil qo'rg'oshin xavflilik darajasi bo'yicha birinchi guruh, birinchi sinf moddalarga kiradi. Va bu o'tkir zaharlanishga ham olib kelishi mumkin. Yuqorida aytib o'tganimizdek, markaziy asab tizimiga ham ta'sir etib, ruhiy kasalliklar, gallyutsinatsiyalarga olib kelishi mumkin. Uxlashning uyquning buzilishi, xotiraning pasayishi, diqqatning pasayishi va ensefalopatiyaga olib kelishi mumkin. Profilaktik chora-tadbirlar yuqorida aytilgan radikal chora-tadbirlardan biri tetraetil qo'rg'oshinni kam zaharli modda bilan almashtirish, distantsion boshqaruvni qo'llash, bajariladigan ishlarni mexanizatsiyalash, germetizatsiyalash, shaxsiy himoya vositalarini foydalanish, maxsus kiyimlar bilan ta'minlash, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish asosiy himoya chora-tadbirlar. Havodagi tetraetil qo'rg'oshin miqdorini nazorat qilish kerak va u o'sha sexlarda qo'rg'osh tetraetil qo'rg'osh ishlatilgan sexlar havosida 0.1-5 mg metr kubdan oshmasligi kerak. Ishlab chiqarishda eng ko'p qo'llaniladigan ikkinchi og'ir metal bu smob hisoblanadi. Smob qazib olish paytida, boyitish korxonalarida, smobni eritish, filtrlashda, turli o'lchov asboblari ishlab chiqarish, ya'ni termometrlar, barometrlar, tonometrlar, aniq o'lchagichli idishlar tayyorlashda, smobli kontaktlar tayyorlashda, ipakchilik korxonalarida, elektr lampalari ishlab chiqarishda, rentgen trubkalari, reaktivlar va smob organik dorilar, tush qo'yish amaliyotida, ya'ni stomatologiyada keng qo'llaniladi. Smobning fizikaviy xossalari smob Mendeleyev davriy jadvalida 82-o'rinda turib, uning solish molekulyar massasi 200.159 ga teng bo'ladi. Smob suyuq, yaltiroq metal bo'lib, 357.2 gradusda qaynaydi, 39.9 gradusda qotadi. Uy haroratida bug'ga aylanadi. Shu bilan birga harorat qancha yuqori bo'lsa, u bug'ga aylanishi tezlashadi. Smob 110 gradusda havo konsentratsiyasida 3.6 mg'dan 20 gradusda esa 34 mg metr kubni tashkil etadi. Smob havodan 7 marta og'ir, hidsiz uchuvchan gaz. Smobning anorganik birikmalari xlorli, sanidli, sulfidli, natriyli birikmalari bo'lib, ular suv va biologik suyuqlarda qiyin eriydi. Smob metalli esa suvda erimaydi. Sulema va azotli birikmasi suvda yaxshi eriydi. Smob organizm kirish yo'llari e'tibor bergan bo'lsangiz, smob bundan keyin ko'radigan manganez, xrom, qo'rg'oshin hamma og'ir metallar organizmga kirish yo'li 3 xil. Yuqori nafas yo'llari orqali, yuqorida aytib o'tganda dezintegratsiya aerozollari sifatida yoki kondensatsiya aerozollari sifatida kirishi mumkin. Yana takrorlayman, eng xavfli yo'l bu nafas yo'llari orqali kirishi. Ikkinchi o'rinda oshqozon ichak yo'llari orqali shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilmagan holda u kirishi mumkin. Va uchinchi yo'li bu teri orqali smobni organizmga kirishi, ya'ni uni ishqalagan paytda kirishi mumkin, ishqalanish bo'lgan paytda kirishi mumkin. Smob organizmga ta'sir qilganda o'tkir zaharlanish olib kelishi mumkin, lekin bu albatta kam uchraydi. Avariya holatlarida yoki smob zavodlarining qozon uchoqlarini tozalashda kamdan-kam uchraydi. Oshqozon ichak yo'liga ta'sir narsa gingivitlar, stomatitlar, enterokolitlar, buyrakka ta'sir qilib nekrozlar, sulemali buyrak nefrozi paydo qiladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, qo'rg'oshin ham, smob ham politrop ta'sir etadi. Ya'ni poli ko'p, ko'p organlarga ta'sir etib, zararli ta'sirini ko'rsatadi. Surunkali zararlanish, hozir qorib aytib o'tganimdek, smobli stomatit, smobli kaymat hosil bo'lishi, entokolit, ishtaha yo'qolishlari, asab tuzumida osteobegen sindromlar, ensefalopatiya, smobli eritizm,
қол тремор, яны қолның қалтырашы, қауақ тремориге оп келіші, қалқонсымон без функциясының бұзылышы айоларды есі, хай көріш циклінің бұзылышыға олып келді. Смобдан зағарланыш кәсәліге меркуризм, меркуализм дейлі. Бұнды холатта юқорда айтылген клиник манзалалар күчайтырылген холда көрілады. Намайон болады. Смоб ishlatiladigan sexlarda miqdori yo'l qo'ysa ruxsat etilgan konsentratsiyasi 0.1 milligram kub metrni tashkil etadi. Kasalliklarni zaharlanishni oldini olishlarda eng avvalo ishxonalardagi jihozlarga bo'lgan talab, sexlar binosining birinchi qavatda joylanishi, xona devorlari polisvobni o'ziga tortmaydigan, oson tozalanadigan materiallardan linoleum, keramik plitkalar, plastinkalardan qoplanilishi, mebel konstruksiyalari o'ziga xos bo'lishi, ya'ni metal smob to'kilganda tozalash oson bo'lgan tarnovchalar bo'lishi shart. Keyingi og'ir metal marganez, bu ham yuqori sifat po'lat navlar olishda, qotishmalar ishlab chiqarishda, mashinasozlikda, kimyoviy ishlab chiqarish korxonalarida katalizatorlar, bo'yoqlar olishda, temir beton mahsulotlarini sifatli payvandlashda ishlatiladi. Yana aytib o'tganimizdek, marganez changi va bug'lari organizmga kirish yo'li bu yuqori nafas yo'llari orqali kiradi va organizmga to'planib, kumulyatsiyalanadi. Marganez organizmda o'tkir zaharlanishi olib kelsa ham u kam holatlarda bo'lsa, eng ko'p surunkali zaharlanish, ya'ni u to'planadi jigarda, buyrakda, suyakda, qalqonsimon bez, buyrak usti bezlarida to'planib, u o'zini ma'lum konsentratsiyaga yetgandan so'ng o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Organizmdan chiqish yo'llari asosan oshqozon ichak yo'llari qisman siydik orqali chiqadi. Yuqorida aytib o'tganimdek, qaysi yo'l bilan chiqsa, o'sha yo'ldagi organlarni, tizimlarni ishdan chiqaradi, yallig'lanishga olib keladi. Marganez bilan zaharlanish markaziy nerv sistemasida ham kuchli o'zgarishlarga olib kelib, marganezli parkinsonizm kasalligiga olib keladi, jigarga ta'sir qiladi, qalqonsimon bezga ta'sir qilib, marganezli bazedovizm kasalligiga kelib chiqishi, gepatitlar, gastritlar, hattoki o'pkaga ta'sir etib, pnevmoniya manganizmgacha olib kelishi mumkin. Kasalliklarni oldini olishda davriy ko'riklar 6 oyda, 12-20 oyda, 24 oyda bir marta nervatolog, dermatolog, otolaringolog, terapevt ko'rigidan o'tishi, funksional tekshiruvlardan o'tishi shart hisoblanadi. Keyingi og'ir metal xrom bo'lib, bu metallurgiya sanoatida, sun'iy kauchuk olishda, organik bo'yoq olishda, galvanika sexlarida fotoplyonkalar ishlab chiqarishda, qirqish asboblarini qayta ishlashda, silliqlovchi pastalar ishlab chiqarish, neftni qayta ishlash, terini ishlash, lak, bo'yoqlar, gurt ishlab chiqarishda, turli reaktivlar chiqarishda ishlatiladi. Xrom ham organizmda yuqori nafas yo'llari orqali tushib, burunning shilliq pardasi ustida yaralar, atrofik jarayonlarni olib kelishi mumkin. Ba'zi holatlarda burun to'siqlarining o'yilib ketishiga olib kelishi mumkin. Teri orqali, shilliq qavatlari orqali, oshqozon ichak yo'llari orqali kiradi. E'tibor bersalaring, xrom ham qo'rg'oshin, smobga o'xshab, kumulyatsiyalanish xususiyatiga ega. Ya'ni bu kumulyatsiyalanadi jigarda, buyrakda, sochda, tirnoqda. Ular tepo sifatida nima qiladi? To'planishi mumkin. Ma'lum miqdorga o'tgandan keyin ular o'zini ta'sirini ko'rsatiladi. Ya'ni teriga ta'sir etib, dermatit, ekzema, oshqozon yo'llariga ta'sir etadi, bronxial astmagacha olib kelishi mumkin. Hattoki xrom changlari xrom silikoziga olib kelishi mumkin. Hamda blastomagen ta'siriga ega bo'ladi. Umumiy himoya
Sanit chora tadbirlardan qo'shimcha himoya pastalaridan qo'lqoplar, fartuklar, oyoqni himoya qilish, terini himoya qilish uchun paypoq, oyoq kiyimlari bo'lishi shart. Tibbiy ko'riklar 6 oyda bir marta o'tilish kerak, fluorografiyadan o'tish kerak. Ruxsat etilgan konsentratsiyasi 1 xrom oksidi 1 mg. Xromning o'zining ruxsat etilgan konsentratsiyasi 0,102 mg metr kubda tashkil etiladi. Mana bu yerda ko'rsatilgan himoya vositalari, ya'ni butun dunyo bo'yicha Всемирный день охраны труда 28 aprelda har yili mehnatni muhofaza qilish kuni deb belgilangan va bu yerda albatta ishlayotgan ishchilar mehnati himoya qilish haqida yana qo'shimcha seminarlar, konferensiyalar o'tkaziladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.